Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Vodiyabzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun sizlarga mana Andijon shahridan Optim arzon nerjeveka narxlarini sizlarga yoritib bermoqchimiz. Bu yerda nafaqat Optim nerjeveka, balki ustalar bilan birgalikda juda arzon narxlarda O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishadi. Aniq manzilni sizlarga tushuntirib o'taman. Andijon shahri 9 etajga bilasizlar, 9 etajgani yonidan foydalanayotgandan keyin kirgandan keyin bu tomon mol bozor bu tomonga ketishdi. Anjonlar juda yaxshi bilishadi. Mol bozor Anjonga kelmaganlar bo'lsa ham, lokatsiya tashab berishadi. Shu Andijondagi Andijon metal kompleksida kirolishda o'ng qo'lda birinchi showroom qilingan, keyinroq sanada qurgandan keyin do'koni ham mavjud. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa videodan deponni avzorchasini qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishadi. Narxlari nereal arzon. Xudo xolasa va juda sifatli. Pokiramiz asosan Xitoydan Optim nerjeveka olib kirilgani uchun narxlar juda arzon. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda shu 1 metr turishi 388 ming so'm ustar ham yo'q ichida. Video davomida barchasini ma'lumotlarini berib o'tamiz. Sizga video davomida Islomjon akamiz ma'lumot berib o'tadi. Aka, assalomsiz. Assalomu alaykum. Yaxshi. Yangi filiallarni ochyapsizlar, Xudo xolasa. Ha, Xudo xolasa ochdik. Aka, nashrdan birinchisidan bo'lib ma'lumotlarni berib boshlasangiz. Qanaqa bo'lyapti bular? Qanaqa? Buni 1 metr 245 ming so'm. Bobor o'rnatib berish xizmati bilan. Ham yo'q ichida. Ham yo'q ichida. Sifatli material ichida 245 ming so'm. 245 ming so'mdan borib o'rnatib beramiz. Shu sifatli nerjevekadan ishlatilganlar, arzon. Yo'q, yo'q, eng sifati Xitoyda eng yaxshi zavodi bilan ishlaymiz. O'zingizlar O'zbekistonga nerjeveka tarqatasiz, Optim olib kelasiz. Shuning uchun narx arzon. Va nerjevekaga oid bo'lgan hamma mahsulotlar bor. Bor. Tushunarli. Bu 1 metr 245 ming ham yo'q ichida. Bu chi? Bu 409 ming so'm. 409 ming so'm. Oborib o'rnatib berish. Bu gullarimiz yangilik gullar. Ha, yangiligi. Ha, Xudo xolasa ularni ham mana shu oborib o'rnatib berish xizmati bilan 409 ming so'mdan. Balandligi necha bo'ladi aka? Balandligi 83 santimetrgacha bo'ladi bo'yi. 83 santimetrgacha. Ana holatga qarab. Ha, 83 85gacha bo'ladi. Holatga qarab qilib beriladi. Bu tilla ranglarchi aka? Bularimiz ham 409 ming so'm. Narxida farqi yo'q. Yo'q, narxida farqi yo'q. Ranglarida farqi bo'lishi mumkin. Buni sariq, buni oq. Lekin narxida bir xil. Narxlari bir xil. Shunaqa? Materiallarni ham hamma yo'g'i bir xil. Tushunarli. Keyin qayerga bo'lsa, kelishilgan holatda borib, xizmat ko'rsatib kelaveradi. Vodiy bo'yicha olib borib berish o'rnatib berish xizmati ichida. Mana shu vodiy bo'yicha. Turgan narx vodiy bo'yicha. Vodiy bo'yicha. Toshkent vohalarga qarab. Uyoqlarga endi o'sha kelishilgan holda. Lekin ko'p bo'lib ketmaydi. Yo'q, yo'q. Ko'p o'tgan safargi videoda hisob-kitob qildirdim. 1-200 ming atrofida qo'shilar ekan, ko'p qo'shilib ketmaydi ekan. Unda ham siz olgan kvadratingizga qarab, mashinaga, metriga qarab chiqarib beraveramiz. Tushunarli, keyingisi. Bunimiz 375 ming so'm. Bitta undan bitta bundan. Ha, bitta balasina gul, bitta arqon turbali qo'yilgan. 375 ming so'm. 375 ming so'm qaymoq ichida. 275 ming so'm material, 100 ming so'm xizmat. Mustahaqqi bilan shunaqa 375 ming so'mga to'xtaydi ekan. Bu ham rasta zo'r. Razaq yetib bo'lyapti mashinalar. To'rt burchakligi. Bularimiz ham yangilik bo'lib chiroyli chiqqan. 263 ming so'm buni 1 metr. 263. Oborib o'rnatib berish xizmati bilan. Qaymoq ichida. Mana shu anaqalari tumalari 2 ga 1 profil qo'yilgan, 4 qatorli bu. 4 qatorli. Ha, 2 ga 1 profil qo'yilgan. Tepadagichi. Tepadagimiz uzunlik 370 ming. Qanaqasi bor? Ha. Uzunlik deyiladi buni. 370 ming so'm. Ozgina xuddi mana shu mana posonni 260 370 ming so'mga uzunlik chiqarilgan. Uzunlik chiqarilgan. Xo'sh, keyingisi 400 485 ming so'm. Bu qalinroq balasina profilli. Shuning uchun qimmatroq. Shuning uchun keyin 6tadan qo'yilgan shtugi. 1 metrga 6 qo'yilgan. Oralig'i masofasi qisqaroq. Hali yosh bolasi ko'proq joylarga. Mana shuning uchun 485 ming so'm qo'yilgan. Bu chi? Bu ham rasa xit bo'lyapti. Ularimiz 335 ming so'm uzunlik deyiladi, 4 qatorli. 245 ming so'mligimiz 335 ming so'mligi. Sababi mana bu uzuk qo'yilgan hisobiga 335 ming so'm chiqardi. Yana qimmatroq. 405 ming so'mligi. 405 ming so'mligimiz. To'rtburchak nima ekan o'sra? Ha, stoykalari 4 burcha 5 ga 5. 2 ga 1 profil qo'yilgan, tepasiga tekstalet qo'yilgan. Ha, tekstalet. Tekstalet. Shuning hisobiga 405 ming so'm chiqarilgan. Zo'r tekstaletdan narsa ochib qo'yadi. Tekstaletda, tekstalet tagiga profil ham qo'yilgan. Ha, profil ham qo'yilgan, mustahkam turish uchun. Ha.
Şunali, tepasta gitti. Tepasta balasina ularımız hem 499 ming so'mdan. Gullar boshqacha. Masalan, burama gül çıxarilgan balasina ularımız 499 ming so'm. Bəli. Bunu sen xuddi shuni. Ha, bunisi ham 499 ming so'm. Xuddi shuni oqi. Oqi. 600 ming so'm. Nimaga qimmat? 600 ming so'm. Ortada bitta gül, bitta balasina qo'yilgan. Güldü hesabı yapmadı. Güldü hesabı yapmadı. Kigin tepesine tek istalet koyuluyor. Haa, tek istaletini görmedim. Tek istalet koyuluyor. Şunun hesabı yok. Şunun hesabı 600 bin son nakit çıkarılıyor. 370 bin son. 370 bin son. Hazır ayeti vurdu. Aha, hazır ayeti vurdu. 320 bin son. Burası ammalaşıp etti hazır. Züde çıralı çıkı yaptı. Sabah 320 bin son. Fakat turba, burama turba arkanlığı koyuluyor. Haa. Lakin hamma ge, bu mezi ge, ne mege? Hiç bu defa siz bu zayınlamıyor. Zayınlamıyor. Şuna sabi ge, ham arzun çarken temirden, i ham zayınlaması için cüde hiç bu kez de özür. Kimisi, bu yem turist. Bala, ha, turist top kız mı son? Bala sinamız, bunun gülü başkaça, güllerde farkı var. Güllerde farkı var. Bunun turist. Alımız turist mi son? Uzaylı 25 kilonluş profil koyuluyor. 25 kilonluş profil. Şuna sabi ge, 400 ming so'm narx chiqarilgan uzukli. Bulimiz balasina 409 ming so'm, 480 ming va 409 ming so'm bu 490 ming. Mana ulimiz mana yangilik chiqarilgan bu yer. Bu ham 1 metr shunaqa? Bu ham 1 metri 357 ming so'mga to'xtaydi. Oborib o'rnatib beramiz. Sal uzoqroq qo'ysizlar buni. Chiroyli ko'rinishini. Oralig'i masofasi 20 santimetrdan qo'yilgan. 18-20 santimetr qo'yilgan. Shuni hisobiga 357 ming so'm chiqqan. Tushunarli. 1 metri. Farqi mashinada. Masalan, mana 409 ming so'm bo'lsa, bu 357 ming so'm. Farqi bu oralig'i masofa kengroq bunda. Kengroqlikda. Ha. Tushunarli. Shunaqa narxlar. Endi bu shormilar. Mana 325 ming so'm. Ha, bu 325. Ha. 325 ming so'm, 375 ming so'm farqi bu. Oralig masofasi kengroq qo'yilgan, 20 santimetrlik qo'yilgan. Bunga 15 qo'yilgan. Bunga 15, bunga 20 qo'yilgan. Bunga 20 bunga qo'yilgan. Qo'yilgan. Shuni hisobiga. Bu 388 ming so'm. O'rtasiga bitta gul. O'rtasiga gul qo'yganini hisobiga narximiz shunaqa chiqqan. Ekyo yoniga arqon turba qo'yilgan. Xohlagan dizaynga tekstilat qo'yib bering desa narxlar hisoblab beriladi. Narxlarni hisob kitob qilib qo'yib beraveramiz. Tushunarli va yana biz usakalarni ko'rishadi, savdodan olib foydalanishga ham bor. Bor. Yana materiallarimiz, listlarimiz, hamma narsamiz bor. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatib beramiz, ha. Kompleksga chekirganda o'ng qo'lda birinchi shorum bo'lsa, tepada mana Metal Mart akalarimizning firmalari, shu 11-12 do'konlarda yana do'konchalari bor ekan. Bu yerda nerjaga oid bo'lgan mahsulotlarni mayda chudalargacha topishingiz mumkin va nerjaga boshlamoqchi ustalarga barcha turdagi texnikalari ham bor. Ularni o'zingizlar so'rayverasizlar. Endi videomiz cho'zilib ketmasligi uchun biz stoykalardan boshlaymiz. Bu pulli stoykalar, ha? Pulli. Ya'ni haligi stoykalar yoqmaydigan bo'lsa, mana standart stoykalar. Tashadi o'rniga boshiga oxiriga qo'shib qo'yishaveradi. Qo'shib qo'yishaveradi. Qanchadanki bular? Ularimiz 375 ming so'mdan boshlanadi. Ha, mana 375 ming. Ha, 375 ming 8 ga 8 buni hajmi. Mana bunaqa 10 ga 10larimiz bor. Bular 450 ming so'mdan boshlanadi. 450 ming. Bular nechta bu? Ya, baqil. Ularimiz 490 ming so'm, 550 ming so'm. Nimasi bilan farq qilyapti hozir? Farqimiz mana bu profillari gold. Chashkalari profillari goldning hisobiga balonga nisbatan 450 mm nisbatan qimmatroq. Qimmatroq. Mana o'ynamaydi lekin qatirib qo'yiladi borgan. Mana smarka qilib beriladi, hamma yo'q qatiriladi. Qatirib mustahkam bo'ladi. Ota-ona ijarat qilmasa bo'ladi. Va ustalarimiz ko'rishayotgan bo'lsa, barcha turdagi mayda chuda narsalari bor. Bor. Ya'ni dizayn tanlasa misol uyda egasi ham. Xohlagan dizaynni chiqarib beraveradi. Chiqarib beraveramiz. Masalan, yaqinroq qilib bering, uzoqroq qilib bering deyish mumkin. Yoki bir kamerasi qilib bering deyish mumkin. Hammasini qilib berilaveradi. Bu tomonda nimalar aka? Bu tomonda aksessuarlarimiz bor. Ha, yana mayda chuda yana aksessuarlar. Bular listlar. Bular listlarimiz bor. Nerjaga kelsam bular yo'q. Nerjaga kelsam. Alyuminiy. Nerjaga kelgan? Nerjaga kelsa, buni haligi laborlarga qoplama qiladiganlar ham ishlatishyapti. Ishlativeradi, ha. Yana nimalarga olib ketishyapti aka buni asosan? Buni asosan xaladenlik, stol qiladigan, stol. Katta oshxonalarga
Doğru, oshxonalar yariga marmita qilishapti-yu. Yasaydigan o'sha stol oshxonalarga, keyin xaladenlik qiladigan. Bo'ldi, bo'ldi, shunday. Demak, xaridorlar ko'p buni ham. Ko'p. Ustalarimizga ham misol hamkorlikka taklif qilaveramiz. Arzon narxda. Arzon narxda O'zbekiston bo'yicha eng arzon narxda chiqarib beramiz. Gap-ku. Hamma joydan narxni surishtirib sizlarga kelaverar ekan-da, demak. Shunaqa. Arzon, eng narx. Eng arzon narxlarimiz bor. Ve do'konlari bu yer Andijon filial bo'lsa, sizlarning oldingi do'konlarimizda Sharxon filiallar bilan tanishib o'tganmiz va bu akalarimizda yaqinda Toshkentda ham filiallari bor. Asosan avval sizlar Optim Sklatdan tarqatar edi. Endi showroomlarni ko'paytirasizlar. Shunaqa. Shunaqa telefon raqamlariga aloqaga chiqib, yana batafsil ma'lumot olib, xizmatlaringizni qidirsangiz bo'ladi.